Aziz vatandaşlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushevning Dunyo o'zbeklari teleloyihasi yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 13 mart 2019 yil. Ona vatanimiz O'zbekistonda chorshanba tongi otdi. Hozir Toshkent vaqti bilan ertalab soat 9 30 daqiqa o'tdi. Demak, biz bugun ham Davlat xavfsizlik xizmati podvalidan xabarlar deb nomlashni bizdan iltimos qilishgan edi. Biz ana shu nom bilan bugungi dasturimizda ham Davlat xavfsizlik xizmati idorasi generallari qo'liga hibs solingan mulozimlar, prezident Shavkat Mirziyoyevning siyosatiga qarshi borgan hibsdagi bu amaldorlar tergovda nimalar deyishmoqda? Bizni yana qanday yangi gap-so'zlar va nomlar bilan ular hayratlantirishlari mumkin? Bu savolga javob berishdan oldin biz Ozodlik radiosi e'lon qilgan bir maqola bilan tanishib, keyin suhbatimizni Davlat xavfsizlik xizmati yerto'lasiga qaytamiz. Islom Karimovning nabirasi Imon Karimova Britaniya nashriga onasi nohaq jabr ko'rayotganidan lof urib intervyu berdi. Ozodlik radiosi bu intervyuni Imon Karimova onasining tutqunlikdagi hayoti haqida Britaniya nashriga intervyu berdi deb e'lon qilgan. Yana ham aniqroq aytsak, mana shu nom bilan Ozodlik e'lon qildi, lekin biz Ozodlikning bu radiosi, radiodagi bu maqolani dunyo o'zbeklarida boshqa sarlavha bilan e'lon qildik. Imon Karimova Britaniya nashriga onasi nohaq jabr ko'rayotganidan lof urdi deb. Nima uchunligini biz hozir sizga isbot qilib bersak, Ozodlik ham biz uning sarlavhasini o'zgartirganimizga e'tiroz bildirmasa kerak. Bu gaplarni eshitganidan keyin yana ham bilmadim. 2017 yilning 31 avgust kuni Imon Karimova o'z xolasi Lola Karimova bilan bobosi haykalining ochilishida ko'ringan edi deb, uning qip-qizil lola tutgan lola yangasimi nima deydi xolasi bilan tushgan va ortida butun O'zbekiston oliy rahbariyati ajib bir hayrat bilan termilib turgan suratini Ozodlik e'lon qilgan. 12 mart kuni Britaniyada chiqadigan The Guardian nashri O'zbekiston marhum prezidentining nabirasi Gulnora Karimovaning qizi Imon Karimova bilan suhbat e'lon qildi. Matbuotga bergan ilk intervyusida 20 yashar Imon Karimova onasining tutqunlikdagi hayotiga oid ba'zi tafsilotlarini oydinlashtirgan va gapirib bergan. Bu hikoyaga ko'ra 2011 yildan Britaniyadagi xususiy kollejda o'qiy boshlagan 15 yashar Imon 2014 yil boshida Toshkentga kanikulga borganida onasi bilan turgan kvartirasiga erta tongda omonchilar tomdan arqonga osilib bostirib kirganini aytadi. Kvartirada bo'lgan hammani boshiga sumka qo'yilgan holda chiqib ketishga majburlagan qurolli omonchilar Imonning aytishicha onasi va o'ziga tegishli barcha hujjat va elektron jihozlarni musodara qilishgan. Ko'p o'tmay bizning tan soqchilarimiz qaytib kelishdi. Faqat bu gal ular boshqacha instruksiya olgan edilar. Ular endi qo'riqchi emas, qamoqxona noziriga aylanishgan edi. Onam bobomga telefon qilib gaplashishga urindi, ammo bunga muvaffaq bo'lmadi.
deydi ingliz nashriga bergan suhbatida 20 yashar Imon Karimova. Birinchi prezidentning nabirasi shundan so'ng o'zi Britaniyaga o'qishga qayta olmagani 1,5 yil davomida Toshkent tashqarisidagi villada onasi va uning 2 xizmatchisi bilan uy qamog'ida saqlanganini aytadi. Hikoyasi davomida Imon Karimova onasining 30lar o'rtasida bo'lgan Valentina ismli xizmatchi bu villadan chiqarilmay o'z bolalarini ko'rishga ham ruxsat ololmagani ortidan o'z joniga qasd qilganini aytadi. Oilasiga bo'lgan tahdidlarga chiday olmagan bu ayol Imon Karimova iddaosicha uksus ichib o'zini o'ldirgan va uning jasadi nasilkaga solib olib ketilganiga o'zi shaxsan guvoh bo'lgan. Gulnora Karimovaning hozirda Britaniyaning eng nufuzli universitetlaridan birida tahsil olayotgan qizi onasining 2015-yil avgustida oshxonada uyushtirgan mahkama majlisi haqida ham gapiradi. Imonga ko'ra sudya, prokuror va qo'rqqanidan a'zoi badani titrashdan to'xtamagan hukumat advokati onasi tutqinlikda saqlangan villa oshxonasida bir necha soatlik sud majlisi o'tkazilib, hukm chiqarilgan. Shundan so'ng Imon onasidan ayrı holda Toshkent chekkasidagi hukumat dachasida tashqi dunyodan ajratilgan holda yashashga majbur bo'lgan. Ba'zi-ba'zida faqat bitta xonada saqlangan onasini ko'rishga ruxsat etilgan. Britaniya nashri Gulnora Karimovaning yillardan beri Londonda yashab kelayotgan 26 yashar o'g'li Islom Karimov bilan ham suhbatlashgan. Yozilishicha Islom Karimov onasi ayblanayotgan jinoyatlarning og'ir ekanini tan olgan, ammo uning O'zbekistondan tashqarida sud qilinishini so'ragan. O'zbekiston marhum prezidentining to'ng'ich nabirasi Islom Karimov bu suhbatda onasiga yangi hukumat tomonidan ko'rsatilayotgan munosabat, o'zi qattiqqo'l diktator deb ta'riflagan bobosi yaratib ketgan tuzumning deyarli o'zgarishsiz qolayotganini ko'rsatishini ta'kidlagan. Islom Karimov yangi hukumat onasi bugungi elitaning bobosi davrida qilgan iqtisodiy jinoyatlarini fosh qilishi mumkinligidan qo'rqayotganini ayta turib, onasi tilga kirsa, juda ko'p narsalar fosh bo'lishi va ular hammasining bir-biriga bog'lanib ketganini aytadi. Demak, Ozodlik radiosi e'lon qilgan Britaniyadagi eng nufuzli gazetalarning biri da Guardian nashrida e'lon qilingan maqola bilan tanishdingiz. Bu maqolani biz dunyo o'zbeklarida ko'chirib bostik. Mana endi hozir javobini og'zaki televideniya orqali hozir aytamiz. Yaqin kunlarda biz bunga munosabat bildirib o'z maqolamizni ham e'lon qilamiz. Endi bu maqola haqida bir og'iz fikrlarini aytishimiz kerakki, bu yerda tilga olingan asosiy voqealar 14-15 yillarda hokimiyat hali Islom Karimovning qo'lida bo'lgandagi holatlar. Bu holatlar uchun bugungi hukumat javobgar emas. Bular uchun mana shu Guardian nashrida o'zlarini nohaq ayblanayotgan malikaning farzandlari, merosxo'rlari deb aytayotgan yoshgina aka-ukalar, aka-singillar. Demak, bu yerda bilishi kerak, bu davr o'z bobolarining davrida bo'lgan bu voqealar. Xo'sh, oxirida agar ayam tilga kirsa, bugungi O'zbekiston oliy rahbariyati oyog'i qaltirab qolishi mumkin, ularning sirlari ochilib ketishi mumkin degan vahimali gaplar bilan butun dunyo jamoatchiligini yana bir bor chalg'itishni o'z oldilariga maqsad qilib qo'ygan. Imon Karimova Instagramdagi sahifasida onamni vannadan tapchka bilan olib chiqib ketishdi xalati bilan deb vahima qilganida bir guruh qaroqchilar vahima qilganida mamlakatda rahbari bormi, egasi bormi o'zi, har bir uyga qaroqchilar bosib kiraveradimi degan ma'noda ohu voy qilib bir to'palon qilganida biz keyin maqola yozdik. Uning ayasi
o'zbek xalqidan o'g'irlagan boyliklar evaziga sotib olingan, dunyo bo'ylab joylashgan bu bebaho villalar, go'shalar manzili, bular yopiq adreslar, yopiq manbalar. Biz ularni e'lon qilgan edik. Mana bugun endi Guardian nashri, bu juda nufuzli Buyuk Britaniyada chiqadigan bu nashr butun Yevropada, dunyoda eng obro'yli nashrlardan biri. Bu nashrda e'lon qilingan maqolaga qaraganda Iymon qizimiz va Islom o'g'limiz ular nohaq jabrlangan malika prinsessaning farzandlari. Ular dunyo hamjamiyati qalbida o'zlariga va onalariga nisbatan rahim shafqat qilinishini istashyapti va agar onalari tilga kirsa, bugungi O'zbekiston oliy rahbariyati hammasi fosh bo'lishi mumkin degan gap so'z bilan butun dunyo jamoatchiligini juda chiroyli chalg'itishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan. Birinchidan, O'zbekiston oliy rahbariyati, xususan prezident Shavkat Mirziyoyev Gulnora Karimovaning oldi berdisiga hech qanaqangi aloqasi yo'qligini biz bugun ochiq-oydin aytishimiz kerak. Bu masalada bizda yetarli dalil isbotlar mavjud. Bu bir, prezident hech qachon mamlakatda bunaqangi imzo qo'yish huquqiga ega bo'lmagan Karimov davrida. Mirziyoyevda aytayapman. U SMBning juda sinchkov nigohi ostida bo'lgan. Uni 13 yil bir aybini topib qamaymiz deb qancha to'palanlar bo'lganini buni hali men sizlarga alohida bir maqola qilib yozishim mumkin. Bu narsalardan siz hali bexabarsiz. Bu masalada boshqacha gap bo'lishi mumkin emas. Endi biz davlat xavfsizlik xizmati yirtulasiga qaytamiz. Xo'sh, savol berishingiz mumkin. Ismat Xo'shov bugun o'zining Facebookdagi sahifasida kunnizi hali kechqurun davlat xavfsizlik xizmati yirtulasidan xabarlar ruknida siz uchun g'aroyib bir yangilik oshkor etiladi dedim. Biz endi mana shu Iymon va Islomlarning Guardian nashriga bergan suhbatidan keyin davlat xavfsizlik xizmati yirtulasidagi gap so'zlarga qaytsak. Bu xonim yoshgina malika, hali turmushga chiqmagan yoshgina go'zal bir nabira o'z akasi bilan nimalar deb baldirayapti? Nima uchun bular to'palon qilyapti, bilasizmi? Bilmasangiz bilib qo'ying. Davlat xavfsizlik xizmati yirtulasida bo'layotgan gap so'zlar ularning suyukli ayalariga borib taqalayapti. Gulnora Karimova. Men bu maqolani o'qimaganda tilimni tiyib yurardim. Tergov yanada oydinlashtirib o'zi bir narsalarni oshkor qiladi deb. Lekin bugun men aytishga majburman. Hibsga olinganlarning aksariyati Gulnora Karimova qamoqdan ozod qilinganidan keyin ijtimoiy siyosiy hayotda aralashmasa ham, lekin prezident Shavkat Mirziyoyev mamlakatda olib borayotgan inqilobiy o'zgarishlarga juda katta qarshilik ko'rsatgan va hibsga olingan generallar bilan og'iz-burun o'pishgani haqidagi gap-so'zlar chiqyapti. Bu og'iz-burun o'pishish, quchoqlashish emas. Ular bilan juda mash'um pinhoniy rejalar tuzgani haqida gap-so'zlar protokollarga tushyapti. Gulnora Karimova o'zbek xalqini sho'rini quritib, mamlakatdan olib chiqib ketgan milliard-milliard pullarning bu generalga 1 milliard, 10 milliard, agar sen bunday qilsang senga buncha pul degan gap-so'zlar oshkor bo'layapti. Bular birgalikda otasining siyosati sekin asta tanazzulga yuz tuta boshlaganini 27 yil davomida sezgan bu oila, birinchi oila Shavkat Mirziyoyev mamlakatga kelganidan keyin odamlarning ruhiyatida sodir bo'lgan o'zgarishlarni,
otalarini qilgan jinoyatlari sekin asta ochilib borayotganidan g'azablangan. Bular sekin asta bu isyonchilar bilan til topishib, mamlakatdan olib chiqib ketilgan pullarning aksariyati agar mamlakatda otasining siyosati yana qaytib o'rnatilsa, Shavkat Mirziyoyev olib borayotgan siyosat inqirozga uchrab, odamlarning qalbida unga nisbatan g'azab va nafrat tuyg'ularini uyg'otsa, palon milliard sizga. Mana sizga muncha pul va alal oqibat. Hokimiyat Mirziyoyevdan xalos bo'ladi, boshqa kimdir chiqadi, uni men hali bilmadim, lekin oradan 10 yil o'tib, bugun 25 yoshda, 26 yoshda bo'lgan Islom Karimov mana shu xuntachilar, isyonchilar, bugun qo'liga hibs kishan solingan generallar qo'shqullovi bilan Gulnora xonim roziligi bilan toj taxt sohibi etib ko'tarilishi haqida pinhoniy orzu umidlar bo'lgani haqidagi gap so'zlar tergovga oshkor bo'layapti. Ko'ryapsizmi? Islom Karimovning nomini nima uchun qo'ygan ekan bular? Islom Karimov o'lsa ham, dunyodan ketsa ham, yana uni muborak nomi, qo'shtirnoq ichida muborak, yana O'zbekiston prezidentligiga taklif etiladi va Mirziyoyev hokimiyatdan olib tashlangandan keyin o'rniga kim kelsa ham mamlakatni, xalqni istaydimi yo'qmi, ana shunday yo'l bilan yana Karimov dinastiyasi, monarxiya boshlanadi. Bir muttaham meni Facebookdagi sahifamga bugun yana monarxiyani tiklash haqida lutvozlik qilib bir narsa yuboribdi. To'xtatish kerak bunaqa narsalarni. Men uni ismi familiyasini aytib o'tirmayman, juda taniqli professor, akademik nomidan. Qarang, dunyo oshkoralik va demokratiya sari, prezidentlarning adolatli boshqaruvi sari boryatsa, bir muttaham kimdir yana Ismat Xushov minbari, Ismat Xushov sahifasi orqali anarxiya o'rnataylik, Shavkat Mirziyoyevni abadiy boshliq qilib saylaylik degan bir yana lutvozlik maqolalarini bizni saytga qo'yib, mavn olib tashadim. Birinchi marta indamagan edim. Bugun yana qo'yibdi. Biz bu masalaga alohida qaytamiz. Biz hozir Islom Karimov dinastiyasini abadul abad hokimiyatga olib kelishdi, o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan isyonchilar, generallar haqida men hali aytishga haqqim bo'lmagan narsani aytishga majbur bo'ldim bugun. Men aytmasligim kerak edi bu sirni. Bugun men majbur bo'ldim aytishga. Guardian nashrida intervyusi chiqmaganida biz bu narsani tergov o'zi e'lon qilardi tugaganidan keyin. Men bugun mana shu nimani buzdim. Men bu nimalarni bugun oshkor qildim. Agar yana intervyu bera boshlasa, bersin intervyu. Lekin tuhmat qilmay intervyu bersin. Onang mamlakatdan olib chiqib ketgan milliard milliard pullar, shurin qurg'ur fohishalik qilib dunyo bozorlariga tarqalib ketgan o'zbek qizlarining ko'z yoshlari, o'zbek ayollarining malomat va dardu sitamlari evaziga bu pullar hammasi ketdi va bu pullar ketgani uchun ham o'zbek qizlari bozorlarga chiqib ketdi. O'zbek ayollari tanini sotib kun ko'rishga majbur bo'ldi. O'zbek erkaklari mamlakatni tark etib, gastarbayterlik qismatini qabul qilishdi. San lutvozlar, bir umr tillolarga ko'milib yashading. Endi Buyuk Britaniyadan turib dunyo aqlini, xayolini chalg'itaman deysan va senlarni qo'llab turgan ba'zi bir xorijdagi O'zbekiston siyosatiga oid matbuotlar senlarni nimanga suv qo'yib turibdi tegirmoningga. Ular O'zbekiston to'palam bo'lsa, Gulnora atrofida yana shov-shuv ko'tarilsa, unga adolatsizlik qilinyapti deb dong ursa, bong ursa, ana shu kerak ularga. Yo ular ham onang yo sen yoki akang tashab tursa kerak, mana buni olib turinglar deb. Men O'zbekiston siyosiy, ijtimoiy hayoti haqida xorijdagi radiolar, matbuotlar haqida gapiryapman. Mana Ozodlik radiosi e'lon qilgan,
Bir og'iz ozodlik radiosi o'zini fikrini yozish kerak edi. Men atay ularni maqolasini berdim-u, sarlavasini o'zim o'zgartirib tashladim. Ha, unaqa bo'lmaydi. Qarang, ozodlikni o'qisangiz ham, Gulnora haq, uni bolalari haq, ularga nohaqlik qilinyapti. Bunaqa bo'lmaydi. Jurnalistika. Adolatli yondashishimiz kerak. Odamlarni, mana men, siz meni ko'rib turgan, nima uchun oylikka yashaymiz hammamiz? Nima uchun olgan pulimiz yetmaydi hammamizga? Uyimizni to'lashga narxini, mashinalarimizni nimasini to'lashga? Nima uchun oylikdan oylikka yashaymiz hammamiz? Mana shu muttahamlar mamlakatni xarob qilgani uchun. Bularni yana rahim shafqat bilan tilga olishyapti. Yevropaga kerak bunaqa narsalar. Lekin insof, adolat degan narsalar bu dunyoda hali bor-ku. Shuning uchun O'zbekiston prezidenti hali ham juda og'ir, bosiq, arqonni uzun tashlab qo'yadigan odam ekan. Qarang. O'zbekiston prezidenti va oliy rahbariyatini aybi ochilib qolarmish onalar tilga kirsa. Ha, onanga oldi berdi qilganmasi ketdi mana hozir podvalda turibdi. Qarang, shantajni qarang. Aziz do'stlar, biz 20 daqiqalik dasturimizda bugun sizga aytmoqchi bo'lgan gap shuki, O'zbekistonda Shavkat Mirziyoyev olib borayotgan inqilobiy o'zgarishlarga soya tashlab, o'zbek xalqi qalbida Mirziyoyev mamlakatda olib borayotgan o'zgarishlarni sabotaj qilishga uringan bu isyonchi generallar Gulnora bilan til topishgan ekan. Va ularni har biriga agar shu ishlar amalga oshsa, Shavkat Mirziyoyev qo'liga hibs olinib, oila a'zolari bilan birga qamalsa, u bilan qo'shib Kanadadagi Ismat Xushov ham hibsga olinsa, Gulnora Karimova ularga atagan Shurin qurg'ur o'zbek xalqidan o'g'irlagan pullarning ma'lum bir qismi ularga berilishi kerak ekan. Mana sizga hech qachon siz kutmagan haqiqatlarning bir turkumi. Demak, biz hozir 10 daqiqadan keyin o'zimizning boshqa haqiqatlarimiz haqida navbatdagi dasturimizni boshlaymiz. Bugungi dasturimiz Mirza Anvar Hamidov aytgani kabi DXX podvalidan xabarlar rukni mana shu bilan nihoyasiga yetdi. Biz keyingi dasturlarimizda prokuratura sohasida qamalishi lozim bo'lgan, qamalgan va yana bosh prokurorga qadar bo'layotgan o'zgarishlar, umuman bu sohadagi qanchalik zalolat va jaholatlar, adolatsizliklar, poraxo'rliklar, oliy sud, adliya tizimligi, prokuraturadagi kutilayotgan juda katta o'zgarishlar haqida hikoya qilishda davom etamiz. Omon bo'ling. Hozircha sizga aytmoqchi bo'lgan gaplarimiz ana shu. 15-10 daqiqadan keyin yana siz bilan didor ko'rishamiz. Omon bo'ling.